Joriy yilning 3-may kuni tongi soat 8:30larda Buxoro viloyati Vobkent tumanida yashovchi 39 yoshli ayol o'z joniga qasd qilishni maqsad qiladi. Shu sababdan tuman hududidan oqib o'tuvchi Zarafshon daryosiga o'zini tashlaydi. Mahalla raisining xabariga asosan zudlik bilan hududiy profilaktika inspektori mayor Ablaqulov va Vobkent tuman ichki ishlar bo'limi 5-son ichki ishlar bo'limasi boshlig'i kapitan Hojiyevlar hodisa joyiga yetib kelishgan. Ungacha bo'lgan vaqt oralig'ida esa ayol taxminan 50 metrlar suv oqimi bo'ylab oqib, ko'p suv yutishi natijasida suv yuzasiga qalqib chiqqan. Shu yerda bo'lgan fuqarolar Zarafshon daryosi juda tez oqayotganligi sababli ayolni qutqarishga hayqiratgan ekan. Shunda men darhol yechinib ushbu ayolni suvdan olib chiqdim. To'g'risini aytsak, suv haqiqatdan ham sovuqligi sababli ayol ishdan ketib bo'lgan edi. Ushbu ayolni suvdan chiqarganimdan so'ng ayolga birinchi yordamni ko'rsatdim va shundan so'ng tez yordam avtomashinasi kelgandan so'ng avtomashinaga mindirib kasalxonaga yubordik. Farzandlarini quvonchini ko'rib, men qilgan mehnatimdan faxrlanib, ichki ishlar idoralariga ishlayotganimdan g'ururlanib, faxrlandim. Ma'lum bo'lishicha, ayol ruhiy xastalikka chalingan bo'lib, dispanser hisobida turadi. Oilasi 2 nafar farzandi bor. Hozirda esa salomatligi joyida, shifokorlar nazoratida. Saider Gashov Abdulla Rajabov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.